Assalomu alaykum aka. Xush kelibsiz. Yaqinda uylandim. Ikkita gul bering. Bittasi onamga, bittasi xotinimga. Xo'p, bola. Nechi pul bo'ldi? Ayolingiz gullariga pul bering, onangizga hadya. Rahmat aka. Assalomu alaykum. Oling. Ikkita gul. Xo'p, bola. Nechi pul bo'ldi? Bittasiga to'laysiz, oyingizga hadya. Rahmat aka. Bu oyingizga hadya. Rahmat. Aka, ikkita gul. Bittasi har doimgiday onangizgami? Yo'q, qizlarimga. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Ikkita gulmi? Agar onangizga olgan bo'lsangiz hadya.